2021 yildan buyon 16 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar o'rtasida futbol va mini futbol bo'yicha davlat xavfsizlik xizmati kubok musobaqalari tashkil etilib kelmoqda. Kuni kecha Buxoroda ham joriy yilgi musobaqalarga start berildi. O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati tashabbusi bilan 2021 yildan e'tiboran yoshlarni sportga keng jalb qilish, iqtidorli va iste'dodli yoshlarni saralab olish maqsadida Davlat xavfsizlik xizmati kubogi uchun futbol va mini futbol bo'yicha musobaqalar o'tkazilib kelmoqda. Kuni kecha Buxoro shahridagi Umid sport majmuasida ham bu yilgi turnirning tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Tadbir avvalida viloyat hokimi Botir Zaripov so'zga chiqib, musobaqa ishtirokchilariga omad tiladi. Ma'lumot o'rnida aytish mumkinki, 2021-2023 yillarida davomida ushbu tadbir doirasida viloyat miqyosida 35 mingdan ortiq yoshlar ishtirok etib, ko'plab yangi iqtidorli yoshlar kashf etildi. Quvonarlisi, musobaqaning viloyat bosqichi g'olibi bo'lgan mahalla jamoalarining mahallasida zamonaviy yangi tipdagi street workout maydonchalari qurib berish amaliyoti joriy qilindi. Bu tajriba yoshlarning o'z mahallasida obro'sining oshishiga va ortidan yoshlarni ergashtirishda motivatsiya bo'lib xizmat qilmoqda. Turnirda ishtirokchilar 3 bosqichda bosh sovrin uchun kurash olib borishadi. Birinchi bosqich tuman shahar saralash bosqichlari aprel-may oylarida, ikkinchi bosqich Qoraqalpog'iston Respublikasi Toshkent shahri va viloyatlar bo'yicha saralash musobaqalari iyun-iyul oylarida, uchinchi bosqich respublika bo'yicha final musobaqalari avgust oyida bo'lib o'tadi. Eslatib o'tamiz, 16 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan o'g'il bolalar futbol va mini-futbol, qizlar esa mini-futbol bo'yicha Davlat xavfsizlik xizmati kubogida ishtirok etishlari mumkin.